Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun biz sizlarga limon sharbati haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar siz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Limon sharbati yurakni quvvatlantiradi. Agar sizni yurak kasalligi bezovta qilayotgan bo'lsa, quyidagi tavsiyadan foydalanishingiz mumkin. Kechqurun o'rtacha kattalikdagi yarimta limonning sharbatini chiqarib, uni yarim stakan qaynatilgan o'rtacha haroratdagi suv bilan aralashtiriladi. So'ng bir osh qoshiq asal solinadi va yana aralashtiriladi. Kuniga 3 mahal, har safar yangidan tayyorlanishi kerak. Ana shu damlamadan ishladi. Muolaja davomiyligi 10 kun.